Insonlar ba'zan yo'qchilik bilan sinaladi. Ba'zan esa dunyoning biriga qirol bo'lib. Ikkisi orasida ba'zan farq bo'lmasligi mumkin. Ichingizda qanday farq bo'lmasligi mumkin deyapganingizni sezib turibman. Shunday bir qirolni o'ylanki, o'z qizi o'zidan va yurtidan qochish uchun 1001 turli plan tuzgan. Bu ham yetmaganday, bir yostiqqa bosh qo'ygan ayoli shaxsiy bir texnika yordamida qochgan. Butun bular qayda bo'lyapti deyapsizmi? Dubayga xush kelibsiz. Muhammad bin Rashid, Birlashgan Arab Amirligida ismini eng ko'p eshitishingiz mumkin bo'lgan qirol. 6 ayoli va 31 nafar farzandi bor. Hozir aytadiganlarimni esa hayrat bilan eshitasiz. Ammo avval keling siz bir dubaylik bo'lib tug'ilsangiz, hayotingiz qanday bo'lar edi? Qisqacha ko'rib chiqaylik. Faraz qilaylik, ishlamagan, bekorchi yurishni yoqtiradigan birisiz. Hukumat dollar hisobida har oy 5300 dollarni ishlamaydigan dubayliklar hisobiga o'tkazadi. Lekin men ishlayman, bu pul menga yetarli emas desangiz, ish istash dardingiz ham bo'lmaydi. Dubay yashovchilari asosan hokimiyatlarda ishlash uchun ishlari tayyor holatda bo'ladi. Ishlash esa abed soat 2:30 gacha bo'ladi. Dubay hukumatı yoshlarni bo'sh yurmasligi uchun mehmonxonalarda ishlaydilar, faqat boshqaruvchi bo'lib. Bundan past ish o'rinlarida ishlamaydilar. Deylik uylanishga qaror qildingiz. Hukumat sizga 54 ming dollarga yaqin suyunchi naqd puli beradi. Bu albatta qirolning kichik sovg'asi. So'ngra sizga yangi oila sovg'asi qilib, chiroyli bir joydan yer beradi. So'ngra borib, bankdan sizga alohida kredit ajratiladi va o'sha yerga orzuingizdagi uyini qurdirishingiz mumkin. Sekin-asta kreditni to'lab borasiz. Bir qarabsizki, davlat kredit qarzingizni ham uchirib tashlagan. Endi qarzingiz ham yo'q. Uy muborak bo'lsin. Agar bir o'zbek bo'lib ayolingizdan shularni o'tkazgan bo'lsangiz, hoziroq ularni unuting. Juda chiroyliman, aqlliman. Robert Dubaylik qizni yuragini o'g'irlab uylanaman. Ishlamasdan ham 5300 dollar davlat beradi. Yerim ham bor, lyuks villam ham bor. Hayot men uchun go'zal deya olmaysiz. Chunki dubaylik bir ayol bilan turmush qursangiz, Dubay fuqarosi bo'la olmaysiz afsuski. Bu ham yetmaganday, ayolingiz Dubay fuqaroligidan chiqarib yuboriladi. Ya'ni ish biroz qiyin. Agar Dubayga kelin bo'lib borsangiz, davlat bu holatda fuqarolik beradi. Faqat qizg'onish tuyg'ularingizni tashlab ketsangiz juda yaxshi bo'ladi. Chunki dubaylik erkaklar Instagram modellari bilan quvnoq yaxta bayramlari o'tkazish oxirgi paytda trendga chiqdi. Dubaylik yoshlarning eng katta hobbilaridan biri esa uyda sher qoplon kabi egzotik hayvonlarni boqish. Boyligini har daqiqa ko'rsatishdan qolmaydigan insonlar yashagan Dubayda mashinalar ham dunyoning eng qimmat mashinalaridan iborat. Agar turist bo'lib borib jinoyat qilsangiz, qochishni xayolingizga ham keltirmang. Lamborghini'lar bilan dunyoning eng tezkor polisi qarshingizda tursa, boshqa imkoniyatingiz yo'q. Har qancha mavzuda o'z fuqarolarining aybini ko'rmaslikdan kelsa-da, siz turistlar uchun natija juda yomon bo'lishi mumkin. Avtomobillardan so'z ochilganda, tushingizda ham ko'rmagan mashinalaringizni Dubay yo'llari chetida tark etilgan holatda uchratishingiz mumkin. Bir kun Dubayga borib qolsangiz, shahar ichida bir qancha ATM'larni ko'rishingiz mumkin. Lekin bular siz bilgan ATM'lardan biroz farqli. Oltin ATM'lari bo'lib bilingan bu ATM'larda pul berib xohlaganingizcha oltin kasetalarni olishingiz mumkin. Bu mashinada oltinlarni haftada o'rtacha 2 marta bo'shalganini ko'z oldimizga keltirsak, oltinni juda sevadigan yurt Dubay. Darvoqa, oltin deganda oltin qoplangan mashinalarga duch kelsangiz, hech ham hayron bo'lmang. Dubayliklar uchun bu odatiy holat bo'lib hisoblanadi. Qirolning eng katta egolaridan biri esa dunyoning eng baland binosiga, eng lyuks mehmonxonasiga va eng katta go'sht maydonlariga ega ekanligi bilan ovunadi. Bu arada
Dubaydagi go'sht maydonlarini sug'orish uchun isrof qilingan suvning kunda 100 ming litr atrofida ekanligini bilarmidingiz? Buni nima uchun aytayapman? Chunki suv yetishmasligidan bir kunda 6 mingdan oshiq bolalar halok bo'lyapti dunyo bo'yicha. Oson bir hisob bilan yilda 2 milliondan oshiq bola degani bu. Dunyo bo'yicha kunda 1 million tonna suv faqat golf maydonlari uchun ishlatilar ekan. Bu suv yashayotgan butun insonlarning kunlik suv ehtiyojini qondiradi. Qolmishiga Dubayda havo harorati 50 gradusga yetishini ko'z oldimizga keltirsak, kishi boshiga ishlatiladigan suv normadan juda yuqori. Keraylik dunyoning eng baland binosiga, Burj Khalifa. Davlat bu binoni eng yuqori qismlarida yashaydiganlarga Ramazon oyida ro'zalarini kechroq ochishlarini aytadilar. Ya'ni 163 qavatli bu binoni eng tepalarida yashaydigan boylar quyoshni yana ham ko'proq ko'rib turganliklari uchun iftorlikni pastki qavatdagilariga qaraganda kech qiladilar. Mana shunday qilib bu videomiz ham oxiriga yetdik. Ajoyib va qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lgan bo'lsangiz juda ham xursandman. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Keyingi videolarimizda birinchilardan bo'lib ko'rishni xohlasangiz qo'ng'iroqcha tugmachasini bosing va notifikatsiya tugmachasini bosing va bizni kuzatishda davom eting.